Qilyapsizlar? Seni boshingni ikkita qilmoqchimiz, ukajonim. Ha, boshqa kimni g'iybat qilamiz? Ha, qo'ysanglarchi, g'iybat demanglar. Ha, topganing bo'lsa ayt. Bo'lmasa o'zimiz topamiz, a? Yaxshi ko'rganing bor? Gapir. Tavba, dilam yaqinda. Shu bugun kelayotganimda o'ylab kelayotgandim, onamga aytaman. Mana, yaxshi bo'ldi. Endi birato'lasi hammanglar bilasizlar. Voy voy voy, biram cho'zilding achchiq o'xshab. Dangal dangal gapir. Xullas oyijon, men Turkiyani yaxshi bir universitetda o'qib kelgan, hozirgi kunda eng zo'r kompaniyalardan birida ishlaydigan qizni Yoqtirib qoldingmi? Ha, yoqtirib qoldim. Ey, men qara, menga o'qigan, o'zini aqlli ko'rsatadigan qiz kerak emas. Tushundingmi? Oyijon, nima, siz kelinga qullik qilarmidingiz? Ha-da. Bittada joyiga o'tkazib qo'yasiz-ku, oyi. Olib yuravering. Oyijon, sovchilikka borsangiz, faqat o'sha qizni uyiga borasiz. Boshqasinikiga emas. Xo'p. Jiddiymi deyman. Siniq. Voy tavba. Buni yaxshi ko'rganni.